Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi Surxondaryo viloyati yoshlar festivali doirasida 15 dan ortiq turli loyihalar o'tkazildi. Voha markazida joylashgan San'at saroyi maydonining 35 gektarida Termiz shahar va barcha tumanlar jami 15 ta maxsus pavilyonlarini tashkil etishdi. Viloyat markazidan yo'lga chiqqan kitob karvonida shahar va tumanlardagi eng olis hududlarda yashovchi yoshlarning foydalanishlari uchun jami 7500 dona eng sara badiiy asarlar o'z manzillariga yetkazildi. San'atning o'ziga xos turi bo'lgan baxshichilik tanlovida vohaning 7 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan Dombrani o'ziga do'st bilgan jami 30 nafar o'g'il-qizlar ishtirok etishdi. Imkoniyati cheklangan 70 dan ortiq yoshlar o'rtasida shaxmat, shashka, mushoira, san'at yo'nalishlarida 5 tashabbus olimpiadasi o'tkazildi. Milliy o'yinlar musobaqalari, sportning qarab-tep, tosh ko'tarish, kamondan otish, kuch sinashish kabi turlari bo'yicha o'tkazildi va unda 150 dan ortiq yoshlar qamrab olindi. Har bir hududdan teran va zukko fikrlaydigan yoshlardan iborat 15 ta jamoalar ishtirokida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yini murosasiz kechdi. Yosh kitobxon ko'rik tanlovi 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan qizlar o'rtasida tashkil etilib, 15 nafar qiz test sinovi va badiiy asarlar bilimdoni shartlarida bellashdi. Yoshlarni ish bilan ta'minlash choralariga qaratilgan yoshlar mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi. 100ga yaqin vohalik yoshlarning bandligi ta'minlanishiga erishildi. Shuningdek, festival doirasida hokim va yoshlar uchrashuvi, 5000 qadam yurish marafoni, 15 ta tandir o'choqlar o'rnatilgan tandir kabob va cho'poncha sayillari o'tkazildi. Ushbu loyihalar vohalik yoshlarni yagona maqsad sari birlashtirdi. Kayfiyatlar qanday? A'lo darajada, juda ham xursandmiz. Festival taassurotlari. Juda ham chiroyli festival taassurotlari 100% juda ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tmoqda. Hozir mana shunday bir yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida bo'lib o'tayotgan shu ajoyib festivalga men ham keldim. Xudo xohlasa qatnashdik. Kunning boshlanish qismidanoq juda ham bir motivatsion hokim va yoshlar uchrashuvi shaklida muloqot, ochiq muloqot, samimiy muloqot shaklida bo'lib o'tdi. Bilasizmi, Surxondaryoimiz yaqin 6 yil, 5 yil ichida juda katta o'zgarishlarga ham yoshlarimizni fikrlashi, dunyo qarashi, iqtidor, iste'dodlari rivojlandi. Ham butun Surxonimizda mana shunday qurilish ishlari, bunyodkorlik ishlari avjida bo'lyapti va yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar juda ham yuqori. Xuddi mana shu imkoniyat natijasida yoshlarimiz, ya'ni biz yoshlarda ijobiy o'zgarishlar bo'lmoqda. Chunki shunaqa imkoniyat yaratilyapti, e'tibor qaratilyapti. Viloyatimiz hokimi tomonidan taklif va mulohazalar o'z o'rnida yechim topmoqda, tashabbuslar qo'llab-quvvatlanmoqda. Bugun men ham bugungi kunda mahallalarda o'sha yoshlarning ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish maqsadida kitobxon mahalla ko'rik tanlovini ilk bora Surxondaryo tajribasida tashkil etilishini taklif qilib kirdim. Ushbu taklifim viloyat hokimi tomonidan qo'llab-quvvatlanib va bu alohida reja asosida tashkil etilishi belgilab olindi. Festival doirasida hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda har bir hududlardan kelgan yoshlarning fikr va mulohazalari tinglandi. Men ham yil davomida tadbirlarda qolaversa barcha viloyat tadbirlarida faol qatnashgan iqtidorli yoshlar qatorida bir yillik to'lov kontrakti summasini qo'lga kiritdim. Buning uchun viloyat hokimimizga kattakon rahmat aytib qolaman. Qolaversa yoshlar ishlari agentligiga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Menga bildirilgan bu ishonchni men o'z ijodim bilan, qolaversa o'z mehnatlarim bilan albatta oqlayman. Men bu yarmarkada bo'sh ish o'rinlari bilan tanishdim va o'zimga yoqqan ish bor ekan. Mehnat birjasiga, mehnat yordamchi inspektorligiga ishga joylashdim. Mana shunday mehnat yarmarkalari ko'proq bo'lsa, bizga o'xshaydigan ishsizlar ishga joylashishi mumkin ekan. Men bundan juda xursandman. Bizning Qizil tumanida sarlanib kelgan jamoa, ya'ni Xizil jamoasi ham
munosib tarzda qatnashdik va ko'p savollarga aniq javob bergan holatda musobaqaning mutlaq g'olibi bo'ldik. Bu yutuqni qo'lga kiritishimizning asosiy sabab tumanimizda Zakovat intellektual o'yini munosib tarzda yo'lga qo'yilgan. Har haftaning shanba kunida mahalla o'rtasida, sektor o'rtasida Zakovat intellektual o'yinlari bo'lib o'tadi. Hali bu boshlanishi, ushbu javobimiz bilan biz ko'plab marallarni va ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritamiz. Bunaqangi festivallar ko'p bo'lib yursin. Bizga o'xshagan yoshlarni orzu istaklari amalga oshaversin. Festivalimiz juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tmoqda. Jarqo'rg'on tumanida, misol uchun mana 5 tashabbusning birinchi yo'nalishi, ya'ni yoshlarni teatr va san'atning boshqa yo'nalishlariga qiziqtirish yo'nalishi bo'yicha Jarqo'rg'on tuman xalq drama teatri rejissyori Salim Qodirov yoshlarga ko'p yillardan beri o'zining saboqlarini berib kelmoqda. Hozir bu kishining shogirdlari sifatida biz bu yerga kelib, ajoyib sahna ko'rinishlari bilan ishtirok etmoqdamiz. Tasviriy san'at va san'atning boshqa yo'nalishlari bo'yicha ham yoshlar o'z chiqishlarini namoyish etmoqda. Ha, demak, qo'rg'oningiz bo'ylab bizni sayr qildirasizmi? Albatta, albatta. Ajoyib ko'tarinki kayfiyatda yoshlarimiz ishtirok etmoqda. Yoshlarning kayfiyati a'lo, hammada ajoyib kayfiyat. Bugun respublikamizda ham san'atkorlar tashrif buyurgan. Bugun mana erta tongdan 2 kundan beri loyihalar, konkurslar o'tmoqda, tanlovlar o'tmoqda. Bu tanlovlarda chekka-chekka qishloqlardan kelgan yoshlarimiz ham faol qatnashib, o'zini iqtidorini, iste'dodini ko'rsatmoqda. Shu fursatdan foydalanib respublikamizdagi barcha yoshlarni Yoshlar kuni, Yoshlar festivali bilan tabriklayman. Bunaqa bayramda charchashga haqqimiz ham yo'q, chunki buncha yoshlarni mana shu O'zbekiston yoshlari birlashaylik. Ya'ni bugun mana shu shiorni o'zida ham bugun qariyb 20 mingdan ortiq yoshlar mana shu tadbirda qatnashdi. Milliy o'yinlar qolaversa, yangi-yangi loyihalarda yangi iqtidorli iste'dodli yoshlarni kashf qilish aynan mana shu festivalda demak shukuhini bir ko'rsatib berdi. Jamshid aka, bir so'z bilan aytganda, yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik festivali Surxondaryolik yoshlarni birlashtira oldi, to'g'rimi? Albatta. Aynan mana shu prezidentimizni 92-yil sanli qaroridan keyin har bir mahallada yoshlar yetakchisi joriy qilingani, o'sha mahalla yetakchilari tomonidan iqtidorli, iste'dodli yoshlarni olib kelib, mana shu festivalga qo'shgani bu yoshlar uchun ham juda katta yangilik bo'ldi. Sizlar katta kuchsizlar, sizlarga biz ishonamiz, yangi O'zbekistonni sizlar bilan birgalikda quramiz. Shurch tumani Do'stlik mahallasi yoshlari uchun street workout maydonchasini qurib berish sertifikatini Shurch tumani Do'stlik mahallasi yoshlari yetakchisi Mamat Umir va Iqbol Erkin qiziga tantanali ravishda topshiriladi. Festivalning
ikinci kuni kechki dasturida mana shunaqa ajoyib ko'ngilochar dasturda bir qator faol yoshlar taqdirlandi. Shular orasida men ham borman. Bu narsadan juda ham mamnunman. Aynan men viloyat hokimimizning stipendiyasi bilan taqdirlangan yosh sifatida yoshlar nomidan bugun voucherlarni qabul qilib oldim. Viloyat hokimimizning stipendiyasi Surxondaryoda mavjud 6 oliy ta'lim muassasasidagi eng namunali, eng faol 10 talabalarga berildi. Ochig'i, bugungi kunda yaratib berilayotgan shart-sharoitlardan biz yoshlar unumli foydalanib kelyapmiz va yanada foydalanishimiz kerak hamda kelajak uchun belimizni mahkam bog'lashimiz kerak. Osmon aksi, osmon aksi daryoda gullar bu yil. Ushbu yoshlar festivalida bizga sportni rivojlantirish bo'yicha mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarga ustun qo'yish uchun bizga Boysun tumani O'rtamachay mahallasida o'z istagimizdan kelib chiqib street workout anjomlari ajratib berildi. Shu street workout anjomlari ajratib berishga taklifimizni inobatga olganlar uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va ushbu street workoutdan yoshlarni unumli foydalanishiga o'z hissamizni qo'shamiz. Sarqanda sayoboning bo'layin. Taqqasin ko'knarvaning bo'layin. Sarqanda sayoboning bo'layin. Taqqasin ko'knarvaning bo'layin. Hey bayram kayfiyati juda ham ajoyib so'z bilan ta'kidlab bo'lmaydi. Yoshlar festivali bayram bilan chin qalbimdan o'zim va kursdoshlarim nomidan tabriklab qolaman. Bayram kayfiyati juda ham a'lo. Har yilgidan ham a'lo.